İnsan qaysı uravinda bo'lishidan qat'iy nazar, u yerda ham balansni yo'qotish degan narsalar bor ekan. Ya'ni birinchi uravindan ulg'aymasdan turib, ikkinchi uravinga o'ta olmaymiz. A boylik va karyera dasturlar bu uchinchi uravin hisoblanadi o'zi aslida, ya'ni uchinchi daraja. Birinchi hayot, tana, ya'ni bu bizni tanamiz bo'ladi. İkinci, bu bizni o'zimizni qay darajada qabul qilishimiz va bu yerda to'g'ri aynan har bir ayolni ayolligi, har bir erkakni erkakligi ham nazarda tutiladi. Undan so'ng esa biz 3-chi darajaga o'tamiz. 3-chi daraja bu pul, karyera, bu liderlik, bu savdo, savdogarlar uchun ham bu juda muhim 3-chi darajaga o'tish. Xuddi shunday, biz qanchalik ulg'aysak, biz qanchalik rivojlansak, balansda ushlasak, 5-chi, 6-chi uravinga chiqqanda ham balans lopitib bu tomonga o'tib ketib qolishi mumkin. Yoki lopitib bu tomonga o'tib ketib qolishi mumkin, tarozi pastroq, tarozi balandroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun boy va badavlat bo'lgan inson, u albatta rivojlangan inson. Ham ruhiy rivojlangan, ham shaxsiy rivojlangan. Lekin agar da boy va badavlat rivojlangan inson qandaydir yaxshi emas harakatlar qilsa, va bunaqa holat ham bo'lishi mumkin. Qandaydir yaxshi emas harakatlar qilsa, demak, u rivojlanmagan emas. U balansni buzgan. Chunki rivojlanish bo'lmasa, u inson erishgan narsalar ham bo'lmaydi. Shuning uchun biz orzu qilgan vaqtimizda o'zimizni orzularimizni o'ylagan, orzularimizni hayotga chaqirmoqchi bo'lgan vaqtimizda avvalambor o'zimizni rivojimizdan kelib chiqib orzu qilamiz har birimiz. Masalan, kimdir Nexia mashina orzu qiladi? Kimdir kabriolet orzu qiladi, kimdir BMW orzu qiladi, kimdir bir xonali uy orzu qiladi, kimdir villa orzu qiladi, kimdir esa katta bino qurib sotishni orzu qiladi. Ya'ni hammani orzusi o'zining ruhiy darajasi bilan bog'liq, ya'ni qay darajada ulg'aygan. Birinchi darajada ulg'ayganmi, ikkinchi darajada ulg'ayganmi, uchinchi darajada ulg'ayganmi? Men oldinlari o'ylar edimki, menga bu kerak emas. Menga bu kerak emas deb o'ylardim. Chunki meni darajam hozirgidek bo'lmagan. Hozir daraja boshqacha o'zgardi, oldin daraja boshqacha bo'lgan. Shuning uchun o'ylardimki, ha, mani o'zim 2 xonali uyim bo'lsa bo'ldi, mani o'zim 4 xonali uyim bo'lsa bo'ldi, mani o'zim 5 xonali, mani o'zim bitta kichkina mashincham bo'lsa bo'ldi va bilasizlarmi, kichkina mashincham bo'ldi o'shanda. Men aytardim, mani o'zim kichkina uycham bo'lsa bo'ldi va o'shanda kichkina uycham bo'ldi o'shanda. Shuning uchun aytmoqchimanki, qaysi darajada bo'lishingizdan qat'iy nazar, agarda siz orzuni katta olsangiz, orzuingiz o'shalishiga qarab darajangiz ham ko'tarilaveradi. Masalan, kichkina mashinchani haydab yuramiz. Men o'shanda esimda bor, kichkina mashina olgandim o'zimga. Kichkina mashinada haydab yuramiz va bu kichkina mashinamiz borligi yaxshi, og'irimiz yengil bo'ldi, uzog'imiz yaqin bo'ldi. Shunday ekan, haydab yurganimizda biz o'zimiz xursand bo'lamiz. Lekin xuddi shu kichkina mashinani tortib olgandek katta mashinani ham tortib olamiz. Ola olamiz, qo'limizdan keladi. Bu maqsadni ham amalga oshira olamiz agarda xohlasak. Lekin kichkina mashinada mas'uliyat kichkina. Katta mashinada mas'uliyat katta. Kichkina mashin 20 litr benzin yedi. Katta mashin 50 litr benzin yedi. Qaysi birini ko'tara olamiz? Qaysi darajada ko'tara olamiz? Lekin o'zi aslida olganda katta mashinni ham o'sha katta benzini bilan ham ko'tara olishimiz mumkin. Agar o'sha katta darajaga, o'sha darajaga ulg'aysak, o'sha darajaga erishsak, uni ham qila olishimiz mumkin. Agarda sizda kichkina uy bo'lsa yoki undan katta uyni orzu maqsad qilgan bo'lsangiz, albatta unga ham erisha olasiz.